Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan ko'proq suyuqlik va gazlarga taalluqli bo'ladigan mexanik parametrlarni ko'rib o'tamiz. Odatda bunday parametrlar, ya'ni suyuqlik va qattiq qismlariga tegishli bo'ladigan mexanik proseslar, mexanik jarayonlar ko'proq gidrostatika deb ham nomlanadi. Endi mana shu suyuqlik va gazlarni mexanik parametrlarini izohlash uchun bugun sizlar bilan bir nechta fizik kattaliklarni ko'rib chiqamiz. Birinchi ko'radiganimiz bu bosim kattaligi, bosim tushunchasi. Demak, bosim degan tushunchadan bugungi mavzuyimizni boshlaymiz. Bosim yuza birligiga normal ta'sir ko'rsatuvchi kuchdir. Ta'rifidan kelib chiqadigan bo'lsak, 1 metr kvadrat yuzaga ta'sir ko'rsatadigan, aniqrog'i normal ta'sir ko'rsatadigan. Shu o'rinda normal so'ziga e'tiborni qaratamiz. Bosim bu birlik yuzaga ta'sir ko'rsatadigan normal kuchdir. Endi nima degani endi normal? Biz bilamiz fizika kursida odatda normal degan termin ko'proq perpendikulyar degan termin bilan sinonim hisoblanadi. Bu degani sirtga tik ta'sir ko'rsatadigan kuch sifatida o'rganar ekanmiz. Ya'ni sirtga tik ta'sir ko'rsatadigan kuch, 1 metr kvadrat yuzaga tik ta'sir ko'rsatadigan kuch bizga bosimni hosil qilar ekan demak. Endi shu o'rinda bosim eng muhim jihati shuki, bosim skalar kattalik, vektor emas. Bosim P harfi bilan belgilaymiz. Endi shu o'rinda bitta sal noqulaylik paydo bo'ladi. Odatda yozayotganda kompyuterda-ku bo'lsa-ku mayli, odatda kompyuterda yozilayotganda vektor kattaliklar odatda o'sha jirni qilib yoziladi. Skalar kattaliklar esa o'z holicha qoldiriladi. Lekin yozayotganda ajrata bilish uchun ba'zi holatlarda bosimni tegan bunaqa yozib qo'ysanglar ham bo'ladi. Ya'ni ma'nosi nimasini yo'qotib qo'ymaslik uchun P va T ga shunaqa belgi qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Endi o'zi aslida fizikada masalan yechayotganda belgilash unaqa katta ham ahamiyatga ega emas. Ya'ni ma'nosini tushungan holatda belgilashni farqqa kiritish bu sizlarning ishingiz ko'proq. Ayniqsa test yechayotganda u belgilash kiritish u sizlarning vazifangiz bo'lib qoladi. Endi mayli, men nima uchun bunaqa harf kirityapman? Chunki odatda bizda P harfi bilan masalan mexanika kursini o'zini oladigan bo'lsak, P harfi bilan 3 ta parametr beriladi. Uni katta harfda, kichkina harfda, vektor yoki skalar ekanligini farqiga bormagan odam, ya'ni o'sha standart yozuvda ko'rgan odam uchalasini bir xil deb o'ylaydi. O'zi aslida masalan bittasi kichkina harfda yozilayotgani, bittasi katta harfda, bittasi o'sha jirniroq qilib vektor bo'lgani uchun qilib yozilayotgani farqiga bormay qolishi mumkin yangi o'rganayotgan odam. Demak, o'sha fizika kursida misol uchun bittasini o'zi ko'rdik, bundan oldingi mavzularda ko'rdikki, og'irlik degan tushuncha bor edi. Jismning og'irligi yoki vazni degan parametrni ham P harfi bilan belgilagan edik. Endi bosimni ham P harfi bilan belgilanadi. Shuning uchun ikkalasini farqlash uchun, demak, o'zi aslida og'irlik bu vektor kattalik, jirnida yozish kerak, tepasida vektor belgisi turishi kerak. Bu bosim esa skalar kattalik, uni oddiy ko'rishda yozsa bo'ladi. Endi yozayotganda vektor belgilarini qo'shib ko'pincha sizlar esingizdan chiqarib qo'yasizlar. Shuning uchun bosimni farqlash uchun keling shuni harf bilan belgilash kiritaylik. Endi mayli. Ma'nosidan kelib chiqadigan bo'lsak, demak, bosim yuza birligiga yuzani ham maxsus shunaqa S harfi bilan belgilaylik. Chunki bosib o'tilgan yo'llik bo'lsa aniqroq ko'chish ham bizda S harfi bilan belgilanardi. Shuning uchun uni farqlash uchun yuzani ham bunaqa S harfini kiritaylik. Endi yuza birligiga ta'sir ko'rsatuvchi normal kuchdir. Demak, birligidan ko'rinib turibdiki, bosimning birligi Newton bo'lingan metr kvadrat bo'ldi. Yoki o'zi aslida bosimning eng asosiy birligi Pascal. O'zi aslida bundoq oladigan bo'lsa, bosimning birliklari ko'p. Masalan, biz hozir ikkitasini ko'rdik. Pascal ko'rdik, Newton taqsim metr kvadrat ko'rdik. Bundan tashqari yana bugun ko'rishimiz mumkin. Millimetr simon ustuni birligi bor. Bundan tashqari atmosferalar degan birligi bor. Bundan tashqari joule taqsim metr kub degan birliklari bor va hokazo. Ya'ni o'zi asosiy ko'p qo'llaniladigan bu Pascal.
millimetr isma bosimi, atmosfera bosimi ular ham qo'llaniladi, lekin eng asosiy birligi o'sha biz bilgan CC emas bo'yicha Pascal hisoblanadi. Endi ma'nosi tushunarli birlik yuzaga ta'sir ko'rsatayotgan kuch. Birorta jismni olib, uni sirtga joylashtiradigan bo'lsak, shu jismni bosimi sirtga bog'liq bo'lib qolar ekan. Ya'niki, masalan, hozirgi gapirayotgan xulosamiz ko'proq qattiq jismlarga tegishli. Masalan, qattiq jismlarga nisbatan sirtga ta'sir ko'rsatadigan bosim sirtni yuzasiga teskari proporsional. Ya'ni yuza qanchalik katta bo'lsa, bosim shunchalik kichkina bo'ladi. Yuzani qanchalik kichiklashtirsak, bosim oshib boraveradi deymiz. Mana masalan, shunga misol keltiradigan bo'lsak, mana shu oddiy bitta korobkani olaylik. Mana shu korobkani sirtga bo'ladigan ikki xil ta'siri bor ekan. Aniqrog'i, ta'sir bitta, lekin uni ikki xil parametr bilan izohlash mumkin. Ikki xil parametr bilan o'rganish mumkin. Ikki xil fizik kattalik bilan uni izohlash mumkin. Ya'ni mana shu qutichani sirtga bo'ladigan ta'sir kuchi bor va sirtga beradigan bosimi bor. Sirtga beradigan ta'sir kuchi bu uni og'irligi edi. Bu holatda u og'irligi mg. Bu standart, chunki jism turibdi, ortiqcha kuchi yo'q, mg ga to'ladi. Ya'ni men buni o'sha hozir mg kuch bilan ko'tarib turibman, bo'ldi. Lekin mana shu o'zi turgan sirtga nisbatan ko'rsatadigan bosimini topmoqchi bo'lsam, ko'rinib turibdiki, F4 ga mg qo'yaman va sirtda turgan yuzasini olaman. O'shanga bo'lib yuboraman. Natijada o'sha meni qo'limga ko'rsatayotgan bosimi kelib chiqadi. Ya'ni Pascal uni birligi. Ana endi men shu qattiq jismni turgan vaziyatini o'zgartiraman. Turgan vaziyatini o'zgartiradigan bo'lsam, sirtni yuzasi o'zgardi, lekin mg o'zgarmadi. Demak, sirtga bo'ladigan og'irlik o'zgarmadi. Men mg va hali ham o'sha mg ni ushlab turibman. Ya'ni buni og'irligini ushlab turibman hali ham. Lekin qo'limga bo'ladigan bosim o'zgardi. Nega? Yuzi kichraydi. Yuzi mg o'zgarmadi. Ya'ni f'imiz mg ga teng. Yuzi o'zgardi, kuchi o'zgarmadi. Yuzi kamaydi, demak bosim nima qilgan bo'ladi? Oshadi. Endi yana bosimni oshirish uchun yana yuzani kamaytirib borish mumkin. Masalan, kichikroq yuzasi bilan qo'yadigan bo'lsam, yana kichrayadi bu ta'sir kuchi va hokazo. Qattiq jismlarda demak, xulosa qilamiz. Qattiq jismlarda men qaysi yuzasi bilan joylashtirishimga qarab, sirtga beradigan bosimi o'zgarib borar ekan. Jismni qaysi sirti bilan qo'yaman, shunga qarab uni bosimi o'zgartirar ekan. Kichkina yuzali sirti bilan qo'ysam, bosim kattalashadi. Katta yuzali sirti bilan joylashtirsam, unda bosim kichrayadi. U juda ham oddiy. Qattiq jismlar uchun bu gapim o'rinli. Lekin suyuqlik va gazlarni o'zi turgan sirtiga nisbatan ta'sir aniqrog'i kuch emas, aniqroq gapiradigan bo'lsak, o'zi turgan sirtga bo'ladigan bosimi u yuzaga bog'liq emas. Aniqrog'ini aytadigan bo'lsak, bosimning ham turlari bor. Hozir mana shular haqida gaplashamiz. Endi shu joyda bitta yana muhim gap, yana bitta muhim ma'lumotki, mana oddiy fikrlaydigan bo'lsak, jismni o'zi turgan sirtga bo'lgan ta'sirini og'irlik deya kiritdik. Jism o'zi turgan sirtga yoki bo'lmasam o'zi joylashgan tayanchga yoki osmaga ta'sir ko'rsatadigan kuchi bu uni og'irligi deb baho berdik. Ana endi boshqa tomondan jism o'zi turgan sirtga birlik yuzasiga ta'sir ko'rsatadigan parametr buni bosim deb nomladik. U ham ta'sir, bu ham ta'sir. Faqatgina bu yuza birligiga ta'sir ko'rsatadigan ta'sir, ana u esa uni og'irligi, ya'ni to'liq ta'sir, ya'ni kuch jihatdan xarakterlaymiz. Vaholanki ikkalasi ham bir xil parametr. Aniqrog'i ikkalasi ham bir xil ma'noni beryapti. Shunchaki bittasi skalar, bittasi vektor ta'sirini ko'rsatyapti desak ham bo'ladi bir hisobdan. Endi o'zi aslida bosim skalar kattalik. Endi nima keragi bor bizga ikkita bir xil parametr? Og'irlik ham ta'sirmishdi, og'irlik ham ta'sirli ekan, bosim ham ta'sir ekan. Xo'p, mayli, unda ta'rifida, birligida, boshqa-boshqada farq qiladi, bittasi vektor, bittasi skalar, shularda farq qiladi, lekin bundoq mazmunan fikrlaydigan bo'lsak, sirtga bo'ladigan ta'sir kelasi ham. Nima keragi bor bizga ikkita bir xil parametr? Javob. Bu savolimga javob shuki, qattiq jismlarda o'zi turgan sirtga bo'ladigan ta'siri ko'proq og'irlik orqali xarakterlanadi.
Chunki asosiy parametr o'ta og'irlik, kuch. Lekin suyuqlik va gazlarda esa ko'proq o'zi turgan sirtga yoki nima deylik, o'zi turgan idishning devorlariga bo'ladigan ta'sir ko'proq bosim orqali xarakterlanadi. Ya'ni ularda asosiy parametr bosim hisoblanadi. Nega degan savol tug'ilishi mumkin. Nega degan savol tug'ilishi mumkin. Chunki suyuqlik va gazlar uchun maxsus bitta qonun bor. Maxsus bitta qonun bor. Mana shu qonun qattiq jismlarga tegishli emas. Qattiq jismlarga tegishli emas. Aynan suyuqlik va gazlar uchun tegishli hisoblanadi. Bu qonun ko'proq suyuqliklarda yaxshiroq namoyon bo'ladi gazlarga qaraganda. Bu ham bo'lsa-ki, Paskal qonuni. Paskal qonuni. Paskal qonuni ta'rifiga ko'ra suyuqlik yoki gazga ko'rsatilgan tashqi ta'sir suyuqlik yoki gazning turgan idishi bo'ylab yoki bo'lmasa joylashgan hajmi bo'ylab barcha yo'nalishlarda bir xilda uzatiladi deydi. Gazlarda bu unaqa yaqqol namoyon bo'lmaydi, lekin suyuqliklarda bu juda yaqqol namoyon bo'ladi. Masalan, bitta oddiy jarayonni ko'zingizning oldiga keltiringlar. Bitta oddiy jarayon bor. Masalan, ikki xil tuxum bo'lsin. Xom tuxum va pishgan tuxum. Xom tuxum tushunasizlarki, o'sha ichi suyuqlik. Pishgan, ya'ni qaynatilgan degan ma'nosida qaynatilgan tuxum. Ikkalasini ham olaylikda, ikkalasiga ham deylik miltiqdan o'q uzaylik. Xom tuxumga o'q tegsa, tuxum parchalanib, sochilib ketadi. Pishgan, qaynatilgan tuxumga qarab o'q uzadigan bo'lsak, o'q uni teshib o'tadi. Sababi u qattiq jism, xom tuxum esa suyuqlik, ichi suyuqlik. Ya'ni teggandan keyin o'sha suyuqlik tashqi o'qning ta'sirini barcha yo'nalishlarda bir xil uzata oladi. O'shaning uchun chilparchin bo'lib sochilib ketadi deymiz. Demak, Paskal qonuniga tayangan holatda fikrlaydigan bo'lsak, suyuqlik yoki gazlardagi eng asosiy xarakteristika, ta'sirning eng asosiy xarakteristikasi bu bosim hisoblanar ekan. Paskal qonuni tushuntirib berar ekanki, tashqi ta'sirning barcha yo'nalishlar bo'ylab bir xil taqsimlanishini tushuntirib berar ekan. Ayniqsa bu narsani suyuqliklarda yaxshi sezishimiz mumkin. Endi o'zi suyuqlikning o'zini bosimlari ham bor. Suyuqlik o'zi aslida mana oddiy kinematik fikrlaydigan bo'lsak, suyuqlik tinch turishi mumkin yoki harakatlanishi mumkin. Suyuqlikni o'zi tinch turadigan bo'lsa, u muvozanatdagi suyuqlik bo'lib qoladi, uni bosimi bor maxsus, harakatdagi suyuqlik uchun alohida yana bitta maxsus bosim turi bor. Ana endi biz hozir ko'radiganimiz deylik muvozanatdagi suyuqlikning bosimi hisoblanadi. Bu gidrostatik bosim deb nomlanadi. Endi nomiga e'tibor beradigan bo'lsak ham tushuntirib ko'rinib turibdiki, gidro, ya'ni suv ma'nosida ketyapti. Stato demak muvozanat hisoblanadi. Demak, bundan kelib chiqadiki, muvozanatdagi suv, ya'ni tinch turgan, barqaror turgan suvni bosimi hisoblanar ekan. Endi buni formulasini hozir biz sizlar bilan eng sodda usul orqali keltirib chiqaramiz. Ya'ni men hozir sizlarga bu agar mabodo esingizdan chiqib qolsa, shu usul orqali keltirib chiqarsanglar bo'ladi. Shu usul bilan sizlarga ko'rsatib beraman. Bu eng sodda, eng standart usuli hisoblanadi. Mana bitta sodda sistemani olaylik, ya'ni kub bo'lsin, bitta idish, kub emas, даже parallelpech shaklidagi idish. Ya'ni asoslari A, B va balandligi H bo'lsin. Endi bu suyuqlik bilan to'ldirilgan bo'lsin. Shu ichida suyuqlik bilan to'ldirilgan yuqorisigacha. Ana endi tubiga ko'rsatilayotgan biz bosimni topaylik. Standart formulaga qaraymiz. Bosim demak F taqsim S bo'ladigan bo'lsa, F sifatida bu yerda demak mg ni olamiz, suyuqlikning og'irligini olamiz, ya'ni og'irlik kuchini mg taqsim S deymiz. Endi bosimni tagiga boyginligi belgilash kiritib qo'yaylik. mg taqsim S deb olamiz. M suyuqlikning massasi. Endi uni qanaqa ochamiz? Rho V deb ochaylik. Ana endi bu idish bo'ladigan bo'lsa, standart geometrik bilimlarga tayangan holatda uni asosining yuzasini topmoqchi bo'lsam, ko'rinib turibdiki, A ko'paygan B. Hajmini topmoqchi bo'ladigan bo'lsam, A, B ko'paygan H bo'ladi. Demak, hajmi ko'rinib turibdiki, A, B, H bo'ldi. Ana endi mana shu olgan ma'lumotlarimizni olib borib qo'yamiz. Rho
ABH. Yuzi esa AB. Albatta ham J ham bor. Endi ko'rinib turibdiki, AB lar qisqarib ketmoqda. Natijada bosim ρJH ga teng bo'ldi. Bosim ρJH ga teng bo'ldi. Demak, bosim bu hozir keltirib chiqarganimiz bizda gidrostatik bosim deb nomlanadi. Gidrostatik bosim. Gidrostatik bosim. Ana endi bu chiqarganimiz gidrostatik bosim deb nomlanadi. Masalalarning shartida gidrostatik bosim, suyuqlik ustunining bosimi, suyuqlikning bosimi agar mozorda turgan bo'lsa, mana shunaqa jumlalar orqali aynan mana shu gidrostatik bosim so'ralayotgan bo'ladi. Ya'ni bular sinonim jumlalar. Masalan shartida aynan gidrostatik deb so'ralmasin. Deylik, kerosinning bosimi nimaga teng deb. Ya'ni muayyan suyuqlik nomi ila so'rash mumkin. Albatta u tinch turgan bo'lsa, demak, tushunarliki shunda uni gidrostatik bosim so'ralayotgan bo'ladi. Yoki simom ustunining bosimini toping deydi. Yoki suv ustunining bosimini toping deydi. Yoki suvning bosimini toping deydi va hokazo. Muayyan bir suyuqlikning nomi bilan so'rasa, yoki bo'lmasa suyuqlik ustunining bosimi, suyuqlikning bosimi deb so'rasa, aynan mana shu gidrostatik bosim so'ralayotgan bo'ladi. Shunchaki bir sinonim jumlalar bilan sizlarni sal chalg'itishga o'tda masalada intilayotgan bo'ladi. Endi shunaqa jumlalarga sal ehtiyot bo'lasizlar. Endi mana gidrostatik bosim ekan, formulasiga yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsak, J tushunarli erkin tush tezlanishimiz. Demak, shu joyda qiziq narsa paydo bo'ladi. J erkin tush tezlanishi bo'lsa, undan oldingi mavzuni eslaydigan bo'lsak, masalan, lift masalalarida yuqoriga tezlanuvchi harakat qilsa, yoki tezlanish yuqoriga qarab qolsa, J plus A olardik, yoki pastga tezlanish bilan tushayotgan bo'lsa, J minus A olardik. Bu ham xuddi shu narsa. Masalan, idishni olib, men hozir lift ichiga tiqib qo'yib, shu idishni keyin shu suyuqlikni idish ichidagi suyuqlikni lift ichida turgan bo'lsa, masalan, liftda turgan bo'lsa, o'sha lift yuqoriga tezlanish bilan ko'tarilayotgan bo'lsa, tezlanish yuqoriga yo'nalgan bo'lsa, unda J plus A olib ketaveramiz. Endi shunaqa joylarda alohida bir qo'shimcha yondashib o'tirmaylik, shunchaki soddagina fikrlab, bu yerda J plus A deb olib ketaverish, o'zingizlar fahmlab olishingiz kerak bu yerda. Endi formulaga ahamiyat beradigan bo'lsak, hop, J ni tushundik. Rho va H. Rho juda sodda narsa, suyuqlikning zichligi. Darajamni indeksiga yozib qo'ysak ham bo'ladi. Suyuqlikning zichligi bo'ldi u. Ya'ni idishga men suv solsam, suvning zichligi, kerosin solsam, kerosinning zichligi, simop solsam, simop zichligi. Masalan, shartida odatda faqat suv bilan simopkini bermasligi mumkin, boshqa deyarli hamma suyuqlikni zichligi beriladi. Masalan, shartda qaysi suyuqlik tilga olinayotgan bo'lsa, o'shaning zichligi deyarli beriladi hammasiniki. Endi eng nozik parametr bu yerda H. Endi odatda sizlar H harfidan ko'rganingizda ko'proq sizlar balandlik deb ketishingiz mumkin. Yo'q. Balandlik deyish ham bir hisobda to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin H ni gidrostatik bosim formulasidagi H ni mazmunini yaxshilab tushunib olishinglar uchun eslab qolinglar. H ni ko'proq balandlik emas, chuqurlik deya eslab qolinglar. Chuqurlik deya eslab qolish kerak. Chunki e'tibor beramiz, bosim. Ya'ni bosish kerak. Bitta idish olaylik. Kelaylik shu idishni balandligi bir 20 santimetrlik bo'lsin. 20 santimetr bo'lsin. Endi metr birligida o'tadigan bo'lsak 0,2 metr. Ana endi 20 santimetr bo'lsa, biz deylik tubidan masalan deylik 8 santimetr masofada joylashgan A nuqta bor. Mana shu nuqtani bosimini topmoqchimiz. Bu idish deylik mana suv bilan to'ldirilgan bo'lsin. Ya'ni buni ichida suv deb olamiz. Tushunarliki suv bo'lgandan keyin suvning zichligi 1000 kilogramm taqsim metr kub. Ana endi mana shu A nuqtani bosimini topmoqchimiz. Tushunarliki gidrostatik bosimini topmoqchimiz. Gidrostatik bosimini topmoqchi bo'ladigan bo'lsa, mana menda tayyor formula, bitta muammo, Rho bor, J bor, H ni o'rniga nima qo'yaman? Bu yerda balandlik berilyapti 0,2 va 8 cm. Ya'ni men 0,2 miz 20 cm, tushunarliki mana bunimiz 8 cm. Hop, nechini qo'yamiz H ni o'rniga? 8 ni qo'ysa ham qiymat chiqadi 0,2, ya'ni 20 cm ni qo'ysa ham
qanday qiymat chiqadi. Qaysi birini ma'nosi bor? Endi aytishinglar mumkin. Misol uchun quyidagicha fikrlash mumkin. Paskal qonuniga ko'ra hamma nuqtada bosim teng ekan. Demak, shuning uchun men 0,2 ni qo'yib, roja hashga qo'ysam, bosim topaman. O'sha bosim hamma nuqtada bir xil bo'ladi deyishim mumkin. Paskal qonuniga murojaat qilib, bu ham bir qisman to'g'ri bo'lishi mumkin. Faqat bu qonunda Paskal qonuniga yana bir bor qaytadigan bo'lsak, Paskal qonuni barcha nuqtalarda bosim bir xil bo'lishini tushuntiradi, lekin mana shu barcha nuqtalardagi bosim nimani hisobiga bir xil bo'ladi? Barcha nuqtalardagi bosim bu tashqi bosimning ta'siri barcha nuqtalarda bir xil bo'ladi. Ya'ni bu gidrostatik bosim suyuqlikning o'zining shaxsiy bosimi. Suyuqlikning o'ziga tegishli bu. Tashqi bosim emas bu. Tashqi bosim bo'lganda, ya'ni deylik, yuqoridan qandaydir qo'shimcha bosim bo'lganda, o'sha bosim barcha nuqtalarga bir xilda uzatilgan bo'lardi. Barcha nuqtalarga bir xilda borgan bo'lardi. Ana o'shanda Paskal qonunini qo'llashimiz mumkin bo'lardi. Lekin gidrostatik bosim bu suyuqlikning o'zining shaxsiy, xususiy bosimi. Tashqi bosim emas gidrostatik. O'shaning uchun Paskal qonuni gidrostatik bosimga nisbatan qo'llash bo'lmaydi. Demak, har xil nuqtalarda har xil bosim bo'lar ekan, gidrostatik bosimga nisbatan o'rganadigan bo'lsak. Endi, hop, unda h bu balandlik tubiga nisbatan 8 sm deb yana qiymat chiqarish mumkin. Bu ham xato chiqadi. Chunki bosim so'zi, e'tibor beringlar, gidrostatik bosim. Bosim so'zi endi azizgina fikrlaydigan bo'lsak, demak bosish kerak. O'sha nuqtaga ta'sir ko'rsatayotgan bosim, tashqaridan berilayotgan, aniqroq tashqaridan emas, suyuqlikni bosayotgani gidrostatik, ya'ni suyuqlikning bosishi. Demak, shu nuqtaning tepasidagi suyuqlikni olishimiz kerak bo'ladi. Shu nuqtaning tepasida qancha suyuqlik bor, qancha sirtga nisbatan qanday chuqurlikgacha bo'lgan nuqtani o'rganyapmiz. Sirtdan qaralayotgan nuqtagacha bo'lgan chuqurlikni olamiz. Ana o'sha chuqurlik, demak, o'sha nuqtaga nisbatan uni tepasida turgan suv hammasi o'sha nuqtaga bosayotgan bo'ladi. Demak, bundan kelib chiqadigan bo'lsak, bundan fikrlaydigan bo'lsak, shunda A nuqtaning bosimi biz deymiz ρ/h. Rho demak 10 üstü 3, 10 va hashimiz demak nechini olishimiz kerak bo'lar ekan? 20 dan 8 olib tashlaymiz, ya'ni nechi bo'lib qolyapti? 0,12 bo'ldi. Metrga o'tib oldik albatta. Bo'ldi, demak bundan hisob kitobimizni amalga oshiradigan bo'lsak, nechi chiqyapti? 1200 Paskal chiqar ekan. Mana misolimiz yechildi. Demak, suyuqlikning ustunining bosimi, aniqroq gidrostatik bosim bor ekan, hamda shu bilan baravar qo'llaniladigan yana bitta termin bor. Masalalarda u ham ko'pincha so'ralishi mumkin. Ya'ni bosim kuchi degan termin ham qo'llaniladi. Ya'ni tushunarliki, bosim kuchini topmoqchi bo'lsak, bosimni yuzaga ko'paytirib qo'yishimiz kerak ekan, xolos. Endi demak, bosim kuchi tushunarliki bosimni yuzaga ko'paytmasi ekan. Mana. Bosimni yuzaga ko'paytmasi bo'lar ekan. Masalada bosim so'ralishi mumkin, bosim kuchi so'ralishi mumkin. Endi agardaki bosim so'ralayotgan bo'lsa, tushunarliki o'sha nimadagi formuladan kelib chiqaramiz, gidrostatik bosim formulasidan kelib chiqaramiz. Lekin bosim kuchi so'ralgan bo'lsa, yuzaga ko'paytirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Masalan, ixtiyoriy bitta idishni olaylik. Endi shu idish suyuqlik bilan to'ldirilgan bo'lsin. Bunday holatda ikki xil narsa so'ralishi mumkin. Tubiga beriladigan kuchi. Xuddi shunaqa yon devorlarga berilayotgan bosim kuchi. Endi har bittasi haqida gaplashamiz. Avval tubi haqida gaplashaylik. Tubiga ko'rsatilayotgan bosim tushunarliki ρ/h bo'ladi. H o'sha suyuqlikning balandligi bo'ldi. Sirtiga nisbatan o'sha h chuqurlikda yotibdi tubi. O'sha demak h deb olib ketaveramiz. Ana endi tubiga ko'rsatiladigan bosim kuchi esa demak uni birligi newton. Demak bosim kuchi bo'lgandan keyin nima deb yozamiz? P tubiga ko'rsatiladigan tubining yuzasi.
Mana demak asosiy formulasi bo'ladigan bo'lsa, ana endi tubiga ko'rsatilayotgan mana shu holat uchun o'sha tubini yuzasini olamiz. Bunda mana o'sha tubini yuzasi, ya'ni bu bizda S tubi bo'ldi. Tubining yuzasi. Tubining yuzasi ko'rinib turibdi, to'g'ri burchak shaklda bo'lgani uchun o'sha AB deymiz va hokazo. Masalan, silindrik idish berib qo'yish mumkin. Unda tubining yuzasi bizda PR kvadrat bo'ladi va hokazo. Demak, bunda asosiy bilishimiz kerak, tubiga ko'rsatilayotgan bosim kuchini topmoqchi bo'lsam, tubiga berilayotgan bosimni tubining yuzasiga ko'paytirishim kerak ekan. Endi bo'lib tushunarli. S tubi bu geometrik parametr, o'sha qanaqa shakldagi idish berilgan bo'lsa, o'sha tubining yuzasi qanaqa shaklga ega bo'lsa, o'sha tubining yuzasini topib olar ekanmiz geometriyadan foydalanib. Tubiga ko'rsatiladigan bosim esa standart RJH bo'ldi. Endi yon devorlarga nima bo'ladi? Kelinglar, yon devorlarga ko'rsatiladigan bosimni, aslida yon devor bizda katta bo'lgandan keyin uni odatda o'rtachasi olinadi. P yon o'rtacha bizda demak RJH taqsim 2 bo'lar ekan. Xuddi shunaqa demak F yonni olmoqchi bo'lsak, demak P yon o'rtachani ko'paytirishimiz kerak S yonga. Ya'ni yon devorlarni yuzasiga ko'paytirishimiz kerak ekan. Endi mana bu RJH taqsim 2 qayerdan kelib chiqayotganini tushunib olaylik. Masalan, mana shu yon devorni, bitta yon devorni olaylik. Yon devorni oladigan bo'lsak, mana shu yon devorni ko'rsatiladigan bosim nimaga teng deb so'ralishi mumkin. Yon devor ko'rsatiladigan bosimni topish uchun qaysi menda konkret nuqtaga berilyapti bu bosim? Shuni topishim kerak. Chunki menda yon devori mana bu balandlik bo'ladigan bo'lsa, qaysi nuqtadan oladigan bo'lsam, olingan har bitta nuqtaga nisbatan bosim har xil bo'ladi. Masalan, mana shunda H balandligi to'g'ri, H balandligi suyuqlik quyilgan bo'lsa, bu nuqtani olsam bosim boshqacharoq, bu nuqtani olsam bosim boshqacharoq. Masalan, kelinglar H 10 metr emas, kelinglar 1 metr bo'la qolsin, xo'p, mayli. 1 metr bo'ladigan bo'lsa, 70 sm chuqurlikdagi nuqtaning bosim boshqacharoq, 50 sm chuqurlikdagi bosim boshqacharoq, 30 sm, 20 sm sal boshqacharoq bo'ladi. Demak, shuning uchun eng yuqori nuqtada 0 bo'lib qolyapti. Mana bu nuqtani olsam, bu nuqtada bosim 0 bo'lib qolyapti. Mana bu nuqtani olsam, bu tubida turgandek bo'lib qoldi bu nuqta. Ya'ni yon devorning eng quyi nuqtasini olsam, xuddiki tubida turgandek bo'lib qolyapti. Shuning uchun bu nuqtani bosimni oladigan bo'lsam, nima deymiz? RJH deymiz. Demak, butun mana shu chuqurlik bo'ylab oshib boraverar ekanmi? Tepasida 0, keyinchalik chuqurlashib boraversam, bosim oshib boraveradimi? Shuning uchun yon devorini agar qaysi konkret nuqta ekanligi aytilmagan bo'lsa, yon devorni bosimini topmoqchi bo'lsam, bu demak o'rtachasini topishim kerak ekan. O'sha o'rtachasi RJH taqsim 2. Lekin masalan bo'ladi-da, действительно bo'ladi. Haqiqatan ham bo'ladi ba'zi holatlar, ya'ni qaysi chuqurlikdagi nuqta so'ralayotgani ham aytishi mumkin. Masalan, yon devorni 70 sm chuqurligida joylashgan nuqtasi yoki 10 sm chuqurligida joylashgan nuqtasi deb berib qo'yishi ham mumkin. Unda RJH ga qo'yib hisoblayverasiz. Chunki konkret nuqta so'ralyapti. Lekin yon devor, butun boshli devor so'ralayotgan bo'lsa, unda o'rtachasini olishingiz to'g'ri keladi. Endi mana shu formulalarimizni mana bu idish uchun qo'llaydigan bo'lsak, bu idishda F tubiniki bo'lar ekan, demak RJH oldik. P tubinikini va tubining yuzasini olamiz. Kelinglar, o'sha AB bo'la qolsin tomonlari. Demak, nima deymiz? RJH ko'paygan AB deymiz. F yon esa sal murakkabroq bo'ladi, faqat yon devorlarini ta'sir ko'rsatayotgan bosimni, o'rtacha bosimni olamiz, ya'ni RJH taqsim 2 ni va yon devorlarning yuzasini olamiz. Bu yerda endi 4 ta devor bo'lganda hammasining yuzasini olishim kerak. Bu endi ozgina geometrik ish bo'ladi. Ya'ni 2A plus B ko'paygan H bo'ladi. Bu yerda ozgina geometrik amal bajardim. Xullas, mana shu ikkita formulani mana shu xususiy holat uchun qo'lladik. Agarda masalan deylik silindrik idish desa, uning uchun sal boshqacharoq bo'ladi. Yon devorning yuzasi boshqacharoq, tubining yuzasi boshqacharoq bo'ladi. Hammasi endi albatta bor geometrik elementar, chuqur bo'lishi shart emas, elementar geometrik bilimlarga borib taqaladi. Xulosa qiladigan bo'lsak,
gidrostatik bosim, ya'ni suyuqlik ustunining bosimi faqatgina bog'liq ekan suyuqlikning turiga, ya'ni suyuqlikning zichligiga bog'liq ekan va qarilayotgan chuqurlikka bog'liq bo'lar ekan xolos. Buni xulosa qilsak bo'ladi. Masalan, 1 metr chuqurlikdagi deylik basseynni olaylik. Masalan, basseyn bo'lsin, uni 1 metr chuqurlikda joylashgan nuqtasini olaylik. Xuddi shunaqa okeanni olamiz, ya'niki bir juda chuqur okean bo'lsa, o'sha mayli chuqur bo'lsa bo'laversin, lekin sirtiga nisbatan 1 metr chuqurlikda joylashgan nuqtani olaylik. Va xuddi shunaqa bir ko'lmakchani olaylik, uni ham 1 metr chuqurligida joylashgan nuqtani olaylik. Mana shu uchala nuqtaning bosimi bir xil bo'ladi. Endi albatta, uchalasi ham suv deb qarashimiz kerak, ya'ni o'sha basseyndagi suv ham, okeandagi suv ham bir xil deb qarasak, yoki o'sha ko'lmakdagi suvni ham uchalasi ham oddiy suvlar, ulardagi tuz miqdorini, boshqa faktorlarni hisobga olmasak, oddiy suv deb qarasak, uchalasidagi bosim bir xil bo'lar ekan. Buni boshqacharoq ham tushunish mumkin. Masalan, 3 ta даже shakli har xil, ichidagi suvning massasi har xil, idishlarning hajmi har xil bo'lgan 3 ta idish olaylik. Uchalasiga bir xil suyuqlik solaylik. Va suyuqliklarni bir xil balandlikgacha to'ldiraylik. Bir xil balandlikgacha to'ldiradigan bo'lsak, demak, ulardagi bosimlar ham, tublarga beriladigan bosim ham teng bo'ladi. Ya'ni mana shu nuqtalarda olinadigan bosimlar ham teng bo'ladi deymiz. Nega? Chunki bosim qaralayotganda bu yerda suyuqlikning to'g'riga bog'liq bo'lyapti, ya'ni r'lari teng va h'lari ham e'tibor bering, mana bir xil bo'lib turibdi. Bir xil balandlikgacha suvlar, o'sha bir xil balandlikgacha suyuqlik to'ldirgan uchala idishda ham. Shuning uchun ham demak bosimlar ham teng deymiz. Suyuqlikning xossalari bilan bog'liq bo'ladigan yana bir ajoyib effektlardan bittasi bu tutash idishlarda kuzatiladi. Ya'ni tutash idishlar degan sistema bor. Bu nima degani? Masalan, ikkita ixtiyoriy idish, shakli, hajmi, o'lchami qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, ikkita ixtiyoriy idish asoslari o'zaro tutashgan bo'lishi kerak. Ya'ni masalan, bunda ingichka nay olamiz. Masalan deylik, uni tutashtirib qo'yamiz. Masalan, bu qanaqadir bir noma'lum bitta shakldagi idish bilan masalan deylik. Masalan, shu ko'rinishdagi idish olaylik. Ixtiyoriy shaklda ikkala tomoni ham. Endi xoh bu tomonidan suyuqlikni soladigan bo'lsak, ixtiyoriy suyuqlikni soladigan bo'lsak, ikkala tomonda suyuqlikning ko'tarilishi bir xil ro'y beradi. Ikkala tomonda suyuqlik bir xil balandlikka ko'tariladi deymiz. Ya'ni masalan, hech qachon bu tomonda suyuqlik mana shu balandlikni egallasa, ikkinchi tomondagi suyuqlik mana bundoq qolib ketib qolmaydi. Albatta u ham xuddi shu o'ringacha, xuddi shu sathgacha ko'tariladi. Ya'ni albatta ikkala tomondagi suyuqlikning sathi teng bo'lishga majbur. Nega? Sabab. Yana o'sha elementar Nyutonning birinchi qonuniga qaytamiz. Jism muvozanatda turishi uchun unga kuch ta'sir ko'rsatmaslik kerak yoki ta'sir ko'rsatgan kuchlarning natijalovchisi 0 bo'lishi kerak edi. Xuddi shunaqa mana shu suyuqlikni sistemasida qaraydigan bo'lsak ham muvozanatni qaror topish uchun ikkala tomondagi kuchlar aniqroq biz suyuqlikka o'tganimiz uchun kuchlar emas, ko'proq bosim haqida gapiramiz. Demak, ikkala tomondan ko'rsatayotgan bosim teng bo'lishi shart. Suyuqlik zichligi bir xilmi? Bosimlarni tenglashtiradigan bo'lsam, masalan, bu tomondagi bosim P1, bu tomondagi bosim P2 deyman. Muvozanat bo'lishi bosimlar teng. Ana endi bosimlarni o'rniga gidrostatik bosim formulasini qo'yib chiqsam, r'j h'dan qo'yib chiqsam, r'li bir xil, j'li bir xil qisqarib ketadi. Nima qoladi? h1 teng h2 degan yozuv qoladi. Bu degani ikkala tomondagi suyuqlikning sathi bir xil bo'lishi kerak degani. Bunga juda ham ko'p hayotiy misollarni keltirsa bo'ladi. Masalan, qurilishda bilasizlar, o'sha g'isht qo'yayotgan ustalar ko'pincha o'sha shlankaga suv qo'yib urinni o'lchashadi. Bu ham ko'p uchraydi. Ularsan ham ko'pchilik ko'rgan bo'lishi kerak. Undan tashqari har xil holat. Misol uchun unga tutash idishlariga taalluqli bo'lgan eng elementar bitta misolni ko'rsataman. Mana shu choynak sistemasi. Bu ham vaholanki tutash idish sistemasi hisoblanadi. Nega? E'tibor beringlar. Ikki xil shakl, ikki xil o'lcham, ikki xil hajmga ega bo'lgan idish o'zaro tutashyapti. Asoslari o'zaro tutashgan.
Ya'niki men bu yoqda suyuqlik qo'yayotgan bo'lsam, bu tomonga ham o'tib, ikkalasiga suyuqlikning balandligi bir xil bo'ladi. Masalan, sizlar choy quyayotganingizda, misol uchun mashkacha suv quyilgan bo'lsa, siz bundan engashtiradigan bo'lsa, o'z suyuqlikni balandligi o'zgarmas turaveradi va qiyshaytirgan hisobda bu yoqga sekin oqishni boshlaydi. Bu ham tutash idish sistemasi. Masalan, o'sha qurilishdagi shlangni ko'rmagan bo'lsangiz, no har holda buni menimcha hamma ko'rgan, u eng bir populyar narsa. U hammangiz ko'rgan bo'lishingiz kerak har holda. Demak, mana shu ham tutash idishlar sistemasi. Endi, masalan, choy to'ldirganda hech qachon mana bunaqasiga quyib yubormaymiz, to'g'rimi? Agarda ichida yetarli miqdorda, to'la miqdorda suv bo'lsa. Albatta, siz biroz qiyshaytiramiz. Nega? Chunki o'sha, ya'ni suyuqlikning sathi ikkala tomondan ham bir xil bo'lgani uchun bundoq bu turaveradi va bu sekin oqishni boshlaydi. Bo'ldi. Tutash idishga doir masalalarda ko'p holatlarda Usmon idish degan sistema o'rganiladi. Usmon idishki, mana bu tushunarli bitta idish, ikkita tomonida o'zaro tutashgan ikkita idish bo'lyapti. Ular o'lchamlari odatda ko'pincha teng bo'ladi. No, ikki xil bo'lsa ham unaqa juda katta ahamiyati yo'q. Bitta ikkita masalalar bor, o'shalarda ahamiyati bor, uni ham hozir ko'rib chiqamiz. Endi xullas kalom, mana Usmon idish, uni ikkita tomoniga ikki xil suyuqlik quyaylik. Masalan, kelinglarki, ana shunaqa quyilgan bo'lsin. Ikkinchi tomonida esa ikkinchi tur suyuqlik quyilyapti mana. Mana shunaqa sistema, masalan, shunaqa sistemani berdim. Sistema muvozanatda turishi uchun ikkala tomonning bosimlari teng bo'lishi kerak, to'g'rimi? Endi zichlliklar har xil, shuning uchun urugi ham ikki xil bo'lyapti. Ya'ni suyuqliklar sathlari ham ikki xil bo'lyapti. Zichllik ikki xil bo'lgani uchun. Ana endi hashni qaysi nuqtaga nisbatan olish mumkin? Masalan, bu tomondagi suyuqlikning balandligi deganda biz qayergacha olishimiz mumkin? Masalan, buni olish mumkin, buni va hokazo. Lekin konkret qoida bor. Konkret usul bor. Qayergacha olamiz? Ikkita suyuqlikni chegara sathi, ikkita suyuqlik o'zaro tutashgan joyi, aniqroq ikkita suyuqlikni bir-biridan ajratib turadigan chegarani olamiz. Ana o'sha chegara sath 0-sath hisoblanadi. O'sha 0-sathga nisbatan balandlikni hisoblaymiz. Demak, mana shu bo'lsa, mana shu bizga 0-sath hisoblanadi. Mana shu 0-sathga nisbatan, chunki buni tegishi bir xil suyuqlik. Mana shu bir xil suyuqlik muvozanatda turishi kerak. Pasti bizga qizig'i yo'q. Tepasi ikki xil suyuqlik bo'lgani uchun tepasini olamiz, tepasi bilan ishlaymiz bo'ldi. Tegi bir xil suyuqlik, bizga qizig'i yo'q. Demak, o'sha shunaqangi chiziq tortar ekanmizki, o'sha ikkita suyuqlikni o'zaro ajratib turgan sath bizga 0-sath vazifasini bajarar ekan. Demak, mana shu 0-sathi tepasiga nisbatan, demak, bu suyuqlikni balandligi kelinglarki bir H2, zichligi esa ρ2 bo'lsin bu suyuqlikniki. Buniki esa balandligi H1, zichligi esa ρ1 bo'lsin. Ana endi mana shu nuqtalarga nisbatan oladigan bo'lsak, sistema muvozanat turishi uchun mana bu nuqtalarda muvozanat bo'lishi uchun bosimlar teng bo'lishi kerakmi? Demak, bosimlarni tenglashtiradigan bo'lsam, P1 teng P2, ρ1 J H1 teng ρ2 J H2 deymiz. J laqsarib ketadi, ρ1 H1 teng ρ2 H2. Mana shu yerda qiziq narsa paydo bo'lyapti. Bosimlar teng, zichlik ko'paygan balandlik. Zichlik qanchalik katta bo'lsa, balandlik shunchalik kichik bo'ladi. Masalan, hozir qiymatlar qo'ysak ham shu narsa ko'rinib qoladi. Ya'ni zichlik bilan balandlik o'zaro teskari proporsional bo'lib qoladi. Zichlik bilan balandlik o'zaro teskari proporsional bo'lib qoladi. Aniqrog'i bunday yozsak bo'ladi. Balandlik zichlikka teskari proporsional. Ya'ni zichligi katta suyuqlikni balandligi kichkina bo'lar ekan. Kichkina balandlikda bo'lar ekan. Zichligi kichkina esa katta balandlikda olar ekanmiz. Xo'p, tizmadan ko'rinib turibdiki, buni balandligi kichik, buniki esa katta. Demak, H1 kichik H2 bo'lgandan keyin ρ1 katta ρ2 bo'lib qoladimi? Demak, biz shu joyda aytamiz. Demak, ρ1 katta ekan ρ2 dan. Birinchi suyuqlikning zichligi ikkinchisinikidan katta ekan deymiz, chunki balandligi bo'yicha bu ko'rinib turibdi. Ana endi mana shu ko'rganlarning hammasini ketma-ketlik bo'yicha bir boshqatdan yaxshilab e'tibor berib eslab chiqinglar-da. Iloji bo'lsa bir boshqatdan ko'ringlar-da. Mana shu protsessda bitta qo'poldan qo'pol xato bor.
bitta juda qo'pol xatoga yo'l qo'ydik. Qaysi nuqtasida xato ketdi? Endi shu joyda bir o'ylab ko'ramiz. Hozirgi xulosalarni keltirib chiqarish jarayonida yo'l qo'yilgan xatoni topish uchun, aniqroq xato qayerda ekanligini bilish uchun boshqa bitta misolni ko'rib chiqaylik. Mana bitta idishga 3 xil suyuqlik solingan bo'lsin. Usmuz ravishda o'zaro aralashmaydigan qilib, o'zaro kimyoviy reaksiyaga kirishmaydigan qilib 3 xil suyuqlik oldikda va shuni ko'rinishda quyib chiqdik. Endi, hop, qaysi suyuqlik qanday joylashadi? Tushunarliki, og'irlik bo'yicha aniqroq zichligi eng kattasi eng pastga tushadi. Masalan eslaymiz. Deylik bir suvni ustiga yog' to'kilib ketsa, yog' suvni ustida suzib beradi. Mana oddiy misol uchun yog'liroq oddiy O'zbekistondan taom sho'rva qaynagan bo'lsa, sho'rvaning tepasida yog' suzib beradi, to'g'rimi? Agar yog' ko'proq sovurilgan bo'lsa, o'sha yog' qatlami tepasida to'planib qoladi. Xuddi shunaqa bu jarayonni ham o'ylaydigan bo'lsak, demak, eng tubida joylashar ekan, zichligi eng kattasi. So'ng o'rtanchasi, so'ng esa eng kichigi. Demak, har doim idishni, agardaki idishga bir nechta suyuqlik soladigan bo'lsak, bir idishga uni tubida zichligi kattasi joylashishga majbur bo'lar ekan. Endi bundan xulosa qilib yozib qo'yadigan bo'lsak, bu tizmamizda ko'rinib turibdi. Ro 3 katta, ro 2 dan katta ekan, ro 1 dan. Ana endi chuvolik zichligi kattani tepasida zichligi kichigi tura olar ekan faqatgina. Ya'ni masalan, yog'ning ustida, ya'niki o'sha moyning ustida suv tura olmaydi. Albatta yog' ustiga chiqib qoladi. Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, bunga qaytamiz. Bu jarayonni ham biz keltirib chiqardik. Ro 1 katta, ro 2 degan xulosani chiqardik, lekin aslida bu xato bo'lib qoldi. Chunki agarda biz chiqargan mantiqiy fikrlardan qilgan xulosamizga ko'ra ro 1 katta, ro 2 bo'lib qoladigan bo'lsa, tizmamiz xato bo'lib qoladi. Chunki ko'rinib turibdi. Zichligi katta bo'lib qoldi ro 1ni. Zichligi katta hech qachon zichligi kichikni ustida tura olmas ekan. Ya'ni mana bu suyuqligimiz ro 2 zichligi kichik. Uni ustida tura olmaydi, zichligi katta bo'lgani. Demak, bu tizmamiz xato hisoblanar ekan. Tizmani to'g'rilab qo'yaman. Kelinglar endi H1 kattaroq qilib tizaylik. Mana kattaroq qilib tizdim. Ana endi bu tizmadan ko'rinib turibdi. H1 endilikda H2 dan katta bo'lib qoldi. H1 H2 dan katta bo'lgani uchun buni balandligi kichik, lekin zichligi nima bo'ladi? Katta bo'ladi. Endi hammasi joy-joyiga tushdi. Zichligi kattaning tepasida zichligi kichik bo'lgan suyuqlik turibdi deymiz. Bo'ldi, endi hammasi to'g'ri bo'ldi. Tutash idish masalalari, ya'ni tutash idishga doir bo'lgan masalalar odatda juda ham oson hisoblanadi. Ularni yechish, aynan nazariy misol bo'ladimi, xoh oddiy test bo'ladimi, ularni yechish ancha oson. Faqat bu tutash idishga doir bo'ladigan bitta noodatiy misol bor. Odatda ko'p uchraydi. To'plamda ham bor. Keyin ko'plab yil variantlarda ham uchraydi, ruscha programmalarda ham ko'p uchraydi. Endi mana shu tip misol, mana men qisqacha mazmunni yozdimki, o'smon tutash idishlariga suv solingan, suv ustidan 25 sm balandlikdagi kerosin solinsa, suv sathi qanchaga ko'tariladi? Ya'ni bitta tomoniga, ya'ni bitta masalada aytmoqchiki, bitta tomoniga kerosin soladigan bo'lsa, ikkinchi tomondagi suv sathi qanchaga ko'tariladi? Juda ham oddiy. Ro 1 H1 teng ro 2 H2 deb o'sha standart formulani qo'yib hisoblab qo'yish mumkin. Hop, ro 1imiz kelaylik, kerosin ro 1 olamiz. Uni balandligi demak 25 sm bo'ldi. 800 ko'paytiramiz 25 ga. Atidan men bu santimetr metrga o'tkazmadim, chunki javobni ham santimetr demoqchiman. Teng, demak, suvning zichligi 1000 edi. Shu yerdan H2 ni topamiz. Shu yerdan H2 kelib chiqadiki 20 santimetr. Testlarda shunaqa javob ham bergan bo'lish mumkin, lekin aslida bu H2 topgan 20 santimetrimiz javob emas. Ya'ni testdan, masalamizdan maqsad bu emas. Ya'ni topilgan 20 santimetr bu savolimizga javob bo'la olmaydi. Masalaning shartini odatda o'qiganinglarda ko'pincha bu masalaning shartiga sal tushunish qiyinroq bo'ladi. Uning uchun tushunishingiz uchun tasvir orqali buni o'rganamiz bu jarayonni. O'smon idishlar
Mana ikkala tomoniga ichiga suv solingan bo'lsa, suv ikkala tomonidan bir xil bo'ladimi? Mana turibdi. Suv bir xil turibdi. Ya'ni ikkala tomonning balandligi bir xil. Bitta tomoniga kerosin solsak, masalan, mana shu tomoniga kerosin solsak, keling uni yonidan chizaman. Yana bitta Usmon idishingiz edi. Jarayonni yaxshiroq tushunishlik uchun. Kerosin solsam, kerosin pastga qarab itaradimi? Ya'ni kerosin mana bu yerdagi suvni pastga qarab itaradi. Buni hisobiga bu tomon pastga tushadi, bu tomon esa past tepaga ko'tariladi. Bosim hosil qiladi har holda. Shuning uchun bu jarayonda endi tizim biroz qiyshiqroq, sal qiyshiqroq ketib qoldi, uzr. Endi kerosin solsak, kerosin deylik, mana bu holatda egallasin. Albatta, yana men ustida turib qolmayman, uni qanaqadir pastgacha bosadi. Suv esa bu tomoni dastlabki holatga nisbatan ko'tariladi deymiz mana. E'tibor bersangiz, e'tibor bering. Bitta tomoni suvni, bitta tomoni pastga tushdi, qandaydir x masofaga. Ikkinchi tomoni esa xuddi shuncha x masofaga yuqoriga qarab ko'tarildi. Ya'ni albatta yuzalar teng bo'lsa bu narsa o'rinli. Ya'ni qanchaga bitta tomoni qanchaga pastga tushgan bo'lsa, ikkinchi tomoni xuddi shunchaga ko'tariladi agarda mana bu yuzalar teng bo'lsa ikkala idishi. Agar yuzalar ikki xil bo'ladigan bo'lsa, unda masalan deylik, mana bu yuzasi s, buniki 2s bo'ladigan bo'lsa, bu tomoni x masofa pastga tushganda, buniki x taqsim 2 masofaga ko'tariladi. U hajm tengligini ishlaysiz. U endi u juda ham noodatiy misolda kam uchraydi bunaqa holat. Endi mayli, biz hozir yuzalar teng holatini ko'raveraylik. Shuning uchun bu tomoni qancha x masofaga pastga tushsa, bu tomoni shuncha x masofaga ko'tariladi. Ana endi tutash idishlar qonuniyatini qo'llayapmiz, mana bu formulani. Biz boya aytgan edik, suyuqliklarning chegarasiga nisbatan qo'llaymiz degan edik. Shunda mana bu suvni balandligi h2. Boshqa tomonda x va x, ya'niki h2 2x bo'lib qolyaptimi? Ya'ni mana bu topgan javobimizni 2 ga bo'lib yuborsak, shunda ya'ni 20 sm teng 2x deymiz. Bundan x teng 10 sm chiqib turibdi. Bu degani mana bu tomon 10 sm pastga tushgan, bu tomoni esa 10 sm yuqoriga ko'tarilgan. Demak, bu savolning javobi 10 sm ga ko'tarildi. Ya'ni 20 deb to'g'ridan to'g'ri yechib ketsak xato bo'ladi. Shuning uchun mana bu yerda ham o'sha savolning mazmuniga e'tibor beringlar, nima so'ralmoqda. O'sha so'ralganiga qarab masalani yechish kerak bo'ladi. Tutash idishlar tizimiga asoslangan holda ishlaydigan oddiy, eng sodda mexanizmlardan biri bu gidravlik press hisoblanadi. O'zi mexanikada asosiy bir g'oyalardan bittasi bu kuchdan yutuq olish hisoblanadi. Uni eng keng tarqalgan ikki xil usuli bor. Yutuq olish degani bu ko'proq uni oshirish degani bilan barobar. Ya'ni kuchni kam kuch sarflab, o'sha kuchni bir necha barobar oshirgan holatda biror tizimga, biror sistemaga ta'sir ko'rsatish hisoblanadi. Endi aynan shu kuchdan yutuq olish, ya'ni aniqroq aytadigan bo'lsak, kuchni oshiruvchi mexanizmlarning ichida eng keng tarqalgani bu rechak va gidravlik press hisoblanadi. Gidravlik press mexanizmi ham aynan tutash idishlardan iborat hisoblanadi. Ya'ni gidravlik pressda ikkita qism bor. Demak, birorta suyuqlik bilan to'ldirilgan bo'lib, masalan, suv bo'lishi mumkin, kerosin bo'lishi mumkin va hokazo. Ikkala tomoni porshinlar bilan mahkam berkitilgan bo'ladi. Odatda ideal holatda mana shu porshinlar idish devorlari bo'yicha bemalol harakatlana oladi, ishqalanchi sirpana oladi deyiladi. Tushunarliki, bu tomoni katta porshin, bu tomoni esa kichik porshin bilan mahkam berkitilgan. Porshinlarning yuzalari mos holda S1 va S2 bo'lsin. Ana endi kichik porshinga tashqi F1 kuch bilan ta'sir ko'rsatamiz. Bunda demak bo'ladi F1 taqsim S1
F1 taqsim S1 P bosimni hosil qiladi. Ana endi bu P bosim, ya'ni suvga hozir ta'sir ko'rsatayotgan tashqi bosim Paskal qonuniga ko'ra barcha yo'nalishlar bo'ylab bir xil uzatiladi. Barcha yo'nalishlarda bir xilda uzatiladi. Ya'ni mana hozir suyuqlikni biz P bosim bilan bosadigan bo'lsak, mana shu P bosim bu tomonda turgan narigi porshanga ham ta'sir ko'rsatadi deymiz. Bu tomonda turgan narigi porshanga ham ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni buni tepasida birorta yuk turgan bo'lsa, deylik birorta m massali yuk turgan bo'lsa, mana shu m massali yukni ko'taruvchi kuch sifatida namoyon bo'ladi. Ana endi takrorlayman, tashqi bosim barcha yo'nalishlar bo'ylab bir xilda uzatiladi. Ana endi mana bu porshni ham yuqoriga qarab ko'taradigan bosim, demak, xuddi o'sha P bo'ladi. Mana shu P bosimni ikkinchi katta porshanga nisbatan yozadigan bo'lsak, F2 taqsim S2 bo'lar ekan. Demak, bundan kelib chiqadi F1 taqsim S1 teng bo'lar ekan F2 taqsim S2 ga. Bu demak gidravlik pressning asosiy formulasi bo'ldi. Yuzalar nisbatiga bog'liq holda biz kuchdan yutuq olar ekanmiz. Misol uchun F2 ni shu yerdan yozadigan bo'lsak, F2 barobar F1 ko'paygan S2 taqsim S1. Ya'ni yuzalar nisbati necha bo'lsa, kuchdan shuncha marotaba yutuq olinadi. Bu albatta ideal holatda. Masalan deylik, 100 ga 1 bo'ladigan bo'lsa, demak kuchni 100 marta oshirilayotgan bo'ladi bu mexanizm va hokazo. Endi shu joyda biz keyinchalik o'tadigan bitta parametrimiz bor. U ham bizga mexanik ish. O'sha parametrdan foydalangan holda yana formulani keltirib chiqarsak bo'ladi. Endi hozircha shunday yozib beraman. Ya'ni F1 taqsim H1 teng F2 ko'paygan H2 desak bo'ladi. Aniqroq uzr. F1 ko'paygan H1 teng F2 ko'paygan H2 deb yozsak bo'ladi. Nima degani H1 H2? Ya'ni deylik, kichik portion pastga H1 masofaga tushsa, katta portion yuqoriga H2 masofaga ko'tariladi deymiz. Bundan tashqari, misol uchun kuch ta'sirida ikkala portion doimiy tezlik bilan harakatlanishi mumkin. Masalan, kichik portion pastga qarab V1 tezlik bilan tusha boshlasa, tekis harakat qilib, katta portion esa bunda V2 tezlik bilan ko'tarilib boradi deymiz. Shu joyda yana bitta formulani yozsak bo'ladi. Bu keyinchalik bu formulani yana qaytamiz. Bu formulani yozamiz. S1 V1 teng S2 V2. Albatta S'lar bu yerda yuza va 1 va 2 lar esa portionlarning tezliklari bo'ldi. Bizga ma'lumki, yer sirtini o'rab turgan havo qobig'i mavjud. Mana shu havo qobig'i atmosfera deb nomlanadi. Endi mana shu atmosferani ham o'ziga xos bosimi mavjud ekan. Mana shu bosim atmosfera bosimi deb nomlanadi. Endi mana shu atmosfera bosimini o'zi mavjudligini ilk bor italiyalik ham matematik ham fizik olim Torricelli aniqlaydi. U o'zining tajribasida bu bosim borligini va bu bosimning qiymatini aniqlaydi. Uning tajribasini hozir ko'rib o'tamiz. Torricelli bitta uchi kavsharlangan, ya'ni bitta uchi teshik nay oladi, ikkinchi uchi esa bek bo'ladi. Mana shu nayni ichiga simob bilan to'ldiradi. Endi u paytlar o'zi Torricellining maqsadi vakuumni hosil qilish bo'ladi. Mana shu jarayonni o'zi hosil qilgan, haqiqatan vakuumni hosil qiladi. Mana shu vakuum hosil qilgan vakuumni Torricelli vakuumi ham deb nomlanadi. Endi u tajribasida olgan 1 metr uzunlikdagi nayni ichiga simob soladi, to'ldiradi simob bilan. Simob bilan to'ldiradi va barmog'i bilan berkitadi nayni. Barmog'i bilan berkitadi va o'giradi. O'girib uni simob to'ldirilgan idishi ichiga soladi. Endi idishi ichiga solganida simob o'zini og'irlik kuchi ta'sirida
idish ichiga to'kila boshlaydi. Lekin ma'lum bir balandlikda u to'xtab qoladi, qotib qoladi. Ya'ni mana bu yerda bo'shliq paydo bo'ladi deymiz. Demak, simop 1 metr uzunlikni dastlab egallagan edi. Ana endi simop ichiga kiritib, barmoqni ochib olgandan keyin ozgina qismi idishga to'kiladi va mana bu yerda, mana shu sohada 76 santimetr uzunlikdagi simop qoladi. Mana bu sohada esa bo'shliq paydo bo'ladi. Mana shu bo'shliq Torricelli vakuum deb ham ataladi. Endi mana shu 76 santimetr uzunlikdagi simop joyida qoladi. Shunda Torricelli fikrlaydi. Tutash idishlar effektini eslaydigan bo'lsak, mana buni tegi hammasi simop. Bu nuqtani tepasida havo, bu nuqtaning tepasida esa simopning o'zi turibdi. O'shaning uchun tutash idishlar effektiga ko'ra mana shu ikki nuqtaning tepasini olaman. Bu qismda bizda simop turibdi, bu qismda esa havo, ya'ni atmosfera ta'sir ko'rsatmoqda. Shuni fikrlaydi. Demak, atmosfera bosimi tenglashyapti bu tomondan rojg'ash, ya'ni simopning gidrostatik bosimi bilan. Aniqrog'i 76 santimetr balandlikdagi simopning bosimi bilan muvozanatlashmoqda deydi atmosfera bosimi. Demak, bundan kelib chiqadi atmosfera bosimi. Agar mana buni simop oladigan bo'lsak, simopni Mendeleyev jadvalda eslaydi bo'lsa, Hg belgisidan belgilanadi. Shuncha Hg deb ketaveramiz. Rojh deydigan bo'lsak, mana shu yerda atmosfera bosimi, demak, simopni oladigan bo'lsak, atmosfera bosimini 76 santimetr uzunlikdagi simop demak muvozanatlar ekan. Bundan kelib chiqadi atmosfera bosimi agardaki ρh, ya'ni ρ o'rniga simopni zichishi, ya'ni 13600, j o'rniga 981, h o'rniga esa 76 santimetr, ya'ni 0,76 metrlarni qo'yib hisoblasak, atmosfera bosimini qiymati shundan topsak bo'ladi. Ya'ni 101.132 paskallar. Bu men taqriban oldim. Endi o'zingizlar ham qo'yib hisoblab ko'rsanglar bo'ladi. O'tda j ni 908 olib yoki 981 da olsanglar sal farq qilishi mumkin. Shuning uchun mana shunaqa son hosil bo'ldi. Endi buni birato'la yaxhitlab olamiz odatda. O'z bizga shu qiymat ko'proq kerak. Ya'niki 10 usti 5 paskal yoki bo'lmasa 100 kilopaskallar deb beriladi ko'proq atmosfera bosimi. Demak, mana shu Torricelli tajribasidan bizga ma'lum bo'lib qoldi. Atmosfera bosimini 76 santimetr balandlikdagi simop muvozanatlay olar ekan va demak atmosfera bosimining qiymati 76 santimetr balandlikdagi simopni bosimi bilan bir xil bo'lib qoldi. Shuning uchun atmosfera bosimini qiymatini hisobladik 100 kilopaskal chiqsa, endi albatta odatda masalada yaxlitlab 100 kilopaskal yoki 5 paskal deb ketiladi. Endi shu o'rinda nima uchun Torricelli aynan simop ishlatdi? Shu haqida o'ylab ko'raylik. Chunki simop ishlatishdan maqsad simopning zichligi katta. Esingizda bo'lsa, zichlik qanchalik katta bo'lsa, balandlik shunchalik kichik bo'ladi degan bir fikrni ko'rgan edik. Endi, masalan, agarda simop emas, suv olganda, suv qanday balandlikni egallagan bo'ladi? Shuni hisoblab topamiz. Ya'niki atmosfera bosimini ρ suv j h ga tenglashtiramiz. Shu yerdan suvning balandligini topaylik. Demak, atmosfera bosimi ta'sirida suvni egallaydigan balandligi 10 usti 5 masalan bo'lingan 981 va 10 usti 3 deydigan bo'lsak, bundan taqriban 10,3 metr chiqadi. Ya'ni agarda Torricelli simop emas, mana shu tajribasida suvni ishlatganda edi, unda suvni egallaydigan balandligi 10,3 metr bo'lgan bo'lar edi. Masalan, suv emas, balki kerosin, ya'ni zichligi 800 bo'lganda unda 12,5 dan oshiqroq, deyarli 13 metrga yaqin bo'lgan balandlikdagi suyuqlik hosil bo'lar edi. Demak, nima uchun ularni olmadi? Chunki oddiy mantiq. Nayni o'zi bor-yo'q 1 metr uzunlikka ega. Ana endi shu yerda simop emas, suv qiladigan bo'lsa, unda suv tushmagan bo'lardi. Endi u tasavvur qilinglar, endi u paytda o'zi 1 metrlik nay emas,
suvni qancha ko'tarilganini ko'rmoqchi bo'lsa, uncha kamida bir 11 metrlik nay kerak bo'lgan bo'lardi. Endi 11 metrlik nay tasavvur qilaveringlar. Shuning uchun o'z zichligi katta bo'lgan suyuqlikni tanlagan. Endi shu o'rinda bosimni birliklarini bir eslab o'tamiz. Bosimni Pascal, birinchi asosiy birligi Pascal edi. Keyin Newton taqsim metr kvadrat qo'llanilar edi. Mana bugun yana bitta birlikni kiritamiz. Hozir mana yana bitta birlikni kiritamiz. Bu ham bo'lsa-ki, atmosfera birligi. Ya'ni bir atmosfera demak 10⁵ Pascal ekan. Bir atmosfera 10⁵ Pascal. Ya'ni masalada bosimni atmosferalarda ham berish mumkin. Deylik, ayniqsa molekulyar fizika masalalarida ko'pincha beradi. Gazning bosimi 4 atmosferaga teng. Yoki bo'lmasam ideal gazning bosimi 20 atmosferaga teng va hokazo. Tushunarliki, demak, bir atmosfera bosimi 10⁵, 10 ta atmosfera degani 10⁵ 10 ko'paytirasan degani va hokazo. U oddiy elementar narsalar. Demak, birinchi birligi bu atmosfera bo'ldi. Yana bitta birligi bu 1 millimetr simob ustuni. Aynan shu ko'rinishda yoziladi. 1 millimetr simob ustuni bu 1 millimetr balandlikdagi simobni hosil qiladigan bosim hisoblanadi. Agardaki uni ham hisoblaydigan bo'lsak, taqriban 133,3 Pascal deb olinadi. 133,3 Pascal deb olinadi. Chunki ya'ni o'sha Rojix formulasiga qo'yapman, rho deb 13600 7,981 olib hisoblasak, taqriban mana shunaqa sonda chiqadi. Demak, buni ham kiritib o'tib ketamiz. 1 millimetr simob ustuni bizda demak 133,3 Pascal ekan. Ana endi atmosferani ham millimetr simob ustunida o'lchasak bo'ladi. Bir atmosfera bosimi 76 santimetrdagi simob bosimi edi. Yoki bo'lsa millimetrga o'tib olsak necha bo'ladi? 76 santimetr emas, 760 millimetr bo'ladi. Demak, shuning uchun aytamiz, bir atmosfera bu 760 millimetr simobning bosimi ekan, gidrostatik bosimiga teng ekan deymiz. Shuning uchun bir atmosfera bosimi 760 millimetr simob ustuniga teng bo'lib qoldi. Demak, atmosfera bosimining asosiy qiymatlari, asosiy birliklari mana shu. Demak, atmosfera bosimi demak, yaxlitlab oladigan bo'lsak 10⁵ Pascal, millimetr simob ustida 760 millimetr simob ustuni bo'lar ekan. Endi to'g'ri, agarda maydalab hisoblaydigan bo'lsak, mana biz bildik 132 Pascal chiqdi. Ya'ni 101 ming 132 Pascal chiqdi. O'zi aslida mana bu son ham sporniy son hisoblanadi. Ya'ni ba'zi adabiyotlarda mana shuni sizlar boshqacharoq ko'rinishini ko'rib qolasizlar, ya'ni 101,325. Endi yana bir ikkita boshqa adabiyotlarda yana boshqacharoq son ko'rib qolishingiz mumkin. Bu unaqa juda ham vahimali narsa, shunchaki o'sha j tafovuti bilan bog'liq. Masalan, j agar 978, ya'ni minimal qiymatiga yaqinroq sonlarda oladigan bo'lsangiz, unda mana bu son kelib chiqadi. Ya'ni mana shu songa yaqinroq son kelib chiqadi. Agardaki standart qilib 908 oladigan bo'lsangiz, kitoblarda 101,325 Pascal kelib chiqadi. O'shaning uchun yaxshisi mana bu sonni yodlaganingiz ma'qulroq. Endi to'g'ri, minimal emas, o'sha o'zi j standart qiymati 981 bo'lsa, endi ko'proq adabiyotlarda 908 deb ketiladi. O'shaning uchun mana shu qiymatga moslab yodlab olganingiz ma'qulroq. Demak, shundan kelib chiqadi, atmosfera bosimi o'zi agarda juda endi maydalab oladigan bo'lsa, mana shu qiymatga teng bo'lar ekan. Ya'ni 101,325 Pascal qiymatga teng bo'ladi. O'zi ko'p adabiyotlarda o'zi asosan mana bu qiymatni uchratasizlar. Juda ham ko'plab adabiyotlarda mana shu qiymatni uchratasizlar. Endi atmosfera bosimi rasmini tushunib olinglarki, bu har tomonlama, ya'ni har tomonga ta'sir ko'rsatadigan bosim hisoblanadi. Masalan, faqatgina uni bir tomonlama ta'sirini ko'radigan bo'lsak, u juda ham og'ir narsaga aylanib ketib qoladi. Ya'ni masalan, agar deylik, masalan, uy olaylikda, uyni olaylik, deylik uni tomini bundoq olaylikda. Agarda mana shu tomiga atmosfera bosimi ta'sir ko'rsatyapti deb tomini yuzasini bir qanaqadir qiymatlar bilan hisoblab ko'rsak, mana shu tomiga tushayotgan nagruska juda katta bo'lib ketadi. O'shanda tabiiy savol tug'iladi. Nimaga u qanaqa chidayapti deb. Masalan, bosim 10⁵ Pascal, uy tomini yuzasi masalan 10 metr kvadratga bo'layotgan ta'sirini oladigan bo'lsak ham, PS formulaga ko'ra 10⁵ 10 ga yana ko'paytirsa 10⁶ Newton bo'lib ketadi. 10⁶ Newton degani u mg ga qarab turib yana 10 ga bo'la oladigan bo'lsak, 100 tonnali yuk deb 100 tonnali yuk xuddi shu tom ustidan ta'sir qilayotgandek bo'lib turishi mumkin. Ya'ni qanaqa 100 tonna qanaqa ko'taryapti degan mantiqiy savol tug'iladi. Bu juda ham oddiy buning yechimi.
Ya'ni buni javobi juda ham oddiy. Ya'niki mana shu tom bo'ladigan bo'lsa, mana shu tomning ustki qatlamidan havo bo'lgani uchun, ustki qatlami havo bo'lgani uchun o'sha ustki qatlamidan demak, atmosfera bosimi ta'sir ko'rsatsa, uni tagida ham baribir havo miqdori bor. Qanchadir miqdorda havo bor uni ham. Havo bo'shlig'i bor o'sha tomonda ham. Ana o'sha havo ham o'zgarish atmosfera bosimini hosil qilayotgan bo'ladi. Shuning uchun ikkala tomondagi o'zaro atmosfera bosimini kompensatsiya qilib ketayotgan bo'ladi. Ya'ni yuqoridan atmosfera bosimi ta'sir ko'rsatyapti va unga pastdan ham yana atmosfera bosimi ta'sir ko'rsatayotgan bo'ladi. Yana o'sha Paskal qonuniga qaytamiz. Barcha yo'nalishlarda demak o'sha bir xilda ta'sir ko'rsatishiga qaytib qolamiz. Endi bo'ldi, atmosfera bosimiga taalluqli bo'lgan yana bitta muhim ma'lumotni bilishingiz kerakki, atmosfera bosimi odatda o'sha 760 mm simob ustuni deydigan bo'lsak, yoki bo'lmasa 10⁵ paskal deydigan bo'lsak, bu qiymat ko'proq 0-sath uchun to'g'ri keladi. Ya'ni 0-sath bu o'sha geografik bilimlarni eslaydigan bo'lsak, 0-sath bu dengiz sathi deb ketardik. Ya'ni har bitta o'zi shahar bo'ladimi, ko'rsam bitta region bo'ladimi oladigan bo'lsak, uni albatta dengiz sathidan muayyan bir balandlikda joylashganlik haqida ma'lumot beriladi. Xususan Toshkent shahrida ham demak xaritalarni qaraydigan bo'lsanglar, yoki kitoblarni qaraydigan bo'lsanglar, yoki internet ma'lumotlaridan qaraydigan bo'lsanglar, Toshkent shahrida ham demak dengiz sathidan joylashish balandliklari bor. Endi mana shu dengiz sathidan ko'tarilish yoki aksincha pasayish, tushish, ichkariga kirish, aniqroq chuqurlikka tushish holatlariga qarab atmosfera bosimini ham qiymati o'zgarib borar ekan. Ana endi men buni qisqacha bir kichik formula ko'rishda yozib beraman. Demak, yana takrorlaymiz. 0-dengiz sathi uchun atmosfera bosimi demak 760 mm simob ustuni ekan. Ana endi uni quyidagicha yozinglar. Ikki xil holat bor. Balandlikka ko'tarilish, shuning uchun bosim yuqoriga ko'tarib qo'yamiz, ya'ni balandlikka bog'liqligi. Yer sathidan ko'tarilgan sari atmosfera bosimi kamayib borar ekan. Har 12 metrda 1 mm simob ustuniga kamayib borar ekan. Shuning uchun mana bu ko'rinishda yozamiz. Bu albatta buning birligi millimetr simob ustuni bo'ldi. Xuddi shunaqa pastga, ya'ni dengiz sathidan qanaqa pastga tushib borishi mumkin? Dengiz tagiga yoki okeanlar tagigami deyishingiz mumkin. Yo'q, unaqa emas. Bu yerda shaxtalar ma'nosida ketyapti. Havo bor bo'lgan soha, yerni tagida joylashgan havo bo'lgan soha. Ya'ni masalan o'sha g'orliklar bo'ladimi? Yoki bo'lmasa bir jarliklar bo'ladimi? Yoki bo'lmasa shaxta bo'ladimi? Ana o'shalar haqida gap ketmoqda. Mana shunday shaxtalar yer osti makonlarga tushadigan bo'lsak, ana shu joylar dengiz tagiga emas. Aynan mana shunday g'or, shaxtaga tushadigan bo'lsak, ana shu holatlarida atmosfera bosimi aksincha oshar ekan. Ya'ni uni pastga strelka qilaman, xuddiki chuqurlikka tushyapti degandek. Bunda atmosfera bosimi har 12 metr chuqurlikka 1 mm qiymatda oshib borar ekan. Demak, mana shu ikkita formulani xohlasangiz og'zaki qoida sifatida yodlab olishingiz mumkin, yoki shu formula ko'rishda ham yodlab olsanglar bo'ladi. Demak, har 12 metr ko'tarilishi uchun bitta qiymatga, bir qiymatga kamayib borar ekan, har 12 metr pasayib borganda esa 1 mm simob ustuni qiymatida oshib borar ekan deymiz. Hozir sizlar bilan yana bitta ko'p uchraydigan va adashib qolish nihoyatda oson bo'ladigan yana bitta misolni ko'rib o'tamiz. U ham bo'lsa-ki, misol uchun okean yoki dengizni birorta tubi haqidagi savol. Masalan, dengizni misol uchun deylik, h metr chuqurligida 20 metr, 30 metr, 40 metr, 50 metr chuqurligida joylashgan nuqtaning yoki shunaqa chuqurlikdagi nuqtaning ikki xil so'raydi. Birinchi savol. Shu nuqtaning gidrostatik bosimi qanday deydi. Ikkinchi so'raladigan savol esa shu nuqtaning bosimi qanday? Deyarli bir xil savol. Faqat bunda bitta qo'shimcha savol bor. Gidrostatik bosim yoki gidrostatik o'rniga suv bosimi qanday deb qo'sham mumkin bo'lardi. Endi bu joyda aniqlashtirilyapti. Aynan nimaning bosimi so'ralayotgani. Shu nuqtada nimaning bosimi? Bu yerda mana suv bo'ladigan bo'lsa, mana shu nuqtada gidrostatik bosim bor.
ana shu gidrostatik bosimni qiymatini topadigan bo'lsak, P barobar ρ/h deymiz, bo'ldi, masalamiz hal bo'ladi. Ana endi bosim qanday deyilyapti? Ya'ni gidrostatik yoki qaysi birorta boshqa bosim so'ralayotgani aniqlashtirilmayapti. Shuning uchun bunda biz natijaviy umumiy bosimni olamiz. Mana shu nuqtada qanaqa bosimlar bor? Bittasi gidrostatik bosim bo'ldi va tashqaridan yana bizda suvga tashqi ta'sir sifatida atmosfera bosimi ta'sir ko'rsatmoqda. Tashqi ta'sir barcha yo'nalishlarda bir xilda uzatiladi. Barcha yo'nalishlarda teng uzatiladi. Paskal qonuniga yana qaytdik. Demak, mana shu atmosfera bosimi suvga tashqaridan ta'sir ko'rsatgandan keyin suvni barcha hajmi bo'lib, barcha nuqtalarda mana shu bosim mavjud bo'ladi. Demak, mana shu nuqtani oladigan bo'lsak, mana shu nuqtada atmosfera bosimi ham mavjud ekan. Demak, undan kelib chiqadi, mana shu nuqtadagi bosimni olayotganda biz to'liq bosimni olsak, ham atmosferani, ham gidrostatik bosimni hisobga olishimiz kerak. Bosim so'ralsa, demak nima deymiz? Bizda to'liq bosim so'ralayotgan bo'ladi. Gidrostatik bosimiga biz qo'shib olishimiz kerak atmosfera bosimini. To'liq bosim. Demak, masalaning shartida mana shu nuqtada gidrostatik bosim nimaga teng, suv ustunining bosimi nimaga teng deb so'ralsa, shunchaki deb ρ/h bo'yicha topib qo'yar ekanmiz. Ya'ni aniqlashtiriladi. Kaliti so'z gidrostatik yoki suv ustunining bosimi. Shunchaki bosim qanday yoki bosim nimaga teng, bosimning qiymati qanday bo'ladi kabi savollar bo'lsa, ya'ni bosimni o'zi kelyapti. Aniqlashtirilmasdan, unda demak to'liq bosimni olishimiz kerak. Ya'ni gidrostatikka atmosferani ham qo'shib olishimiz kerak bo'lar ekan. Bunday masalalarda biroz ehtiyot bo'lasizlar.